Ko'plar aytadi, oyun o'ynash zarar. Albatta, oyun o'ynash zarar. Yo'q, zarar emas, u me'yorida o'ynasa. Chunki o'yinlar o'ynagan bolani psixologiyasi o'yin o'ylamagan bolaga qaraganda tezroq fikrlaydi. Mana bu risk menejmentlari yaxshiroq bo'ladi-da. Masalan, critical thinking mishlanadi, u ham zo'r critical bo'ladi. thinking. Ular ham zo'r rivojlanadi-da. Ya'ni o'yin o'ynagan bola divizionada bo'ladi. Tushunasizmi? U bola to'g'ri borib kelmaydi-da, o'sha harakat protsessda bu уже. Bu yaxshi. Tushunasizmi? Agar uni me'yorida bo'lsa. Bekorga aytmagan-ku, u bisyor bo'lsa agar bol ham beqadir deb. Masalan, Abdulla Oripov bekorga yozib ketmagan.